Bu videoda biz 250 ming dollarga dam olamiz. Bu ajoyib. Bu haqiqatmi? Biz sizlar bilan buni farqini prezidentning 100 ming dollarlik dam olishi bilan solishtiramiz. Bu yerga, janob. 50 ming dollarga dam olish. Butun Eyfel binosi bizning ixtiyorimizda bo'ladi. Bor kuchim bilan ishlanib turibman. Boshlanishiga esa 1 dollarga dam olamiz. Bu yerga, yigitlar, bizning damimiz shu uyda. Teshiklardan ko'rinyapti. Devorlar yo'q ekan, Jimmy. Lekin devorlar bor. Bu jirkanch. Agar bu joy 1 dollar turishiga ishonmasanglar, ko'ringlar. Hoy, 93 sent aldabsan. Men yaxlitladim. 1 dollarga bizda bitta yotoq, lekin bu atigi taxtadagi matras, buzilgan shkaf, chiroq, menimcha bu ishlaydi. O, qaranglar. Va nihoyat tepadan g'alati ovozlar. Men nimanidir eshitdim. Bizning tomimizda yenot yashar ekan. Menimcha ko'pchilik xonasida yenot borligini bilib jahli chiqardi, lekin biz xursandmiz. Qachon chiqib ketamiz? Ertaga. Esinglarda tursin, biz hali 100 ming dollarlik damda bo'lamiz va 250 ming dollarligida. Hoziroq shu daqiqaga o'tish mumkinmi? Yo'q, qiynalishimiz kerak. Odamlar qiynalishimiz bilan baxtimizni solishtirishsin. Bizni qiynalsak, ular yaxshi Hammamiz ko'radi. Bitta yotoqda yotishimiz kerakmi? To'rtta yotoq xohlasang, 4 dollar to'la. Birinchi bo'lib qumdan tozalaymiz. Bu yoqdan hozirgina yenot yugurib o'tdi. Qiz bolaga o'xshab baqirmagandek tutamiz. Keyingi dam olishimiz 10 ming barobar qimmatroqqa tushdi. Bir kechaga 10 minglik dam olishga xush kelibsizlar. Vau. Yo'q, xudoyim. Bu judayam zo'r-ku. To'xta, bu yana nimasi bo'ldi? Bu xonada meduzalar ham bor ekan. Mayli, lekin ortiqcha deb O, o'ylayman. tashqarida basseyn. Bu filmning qismiga o'xshamaydimi? Mehmonxona plyajga olib chiqadi. Vau! Bu bizani shaxsiy plyajmi? Yo'q, xudo. Tarik qachondan beri suv ochardi? Men bilmayman. Bu damga hamma narsa kiradi. Katta spa bor, O, mazza. flamingo to'la park O, ular urushyapti. Flamingo. Va cheksiz xizmat. Xo'p, nima istaysiz? Hammasini. Bu joyni yomon tarafi, bu yerda yenot yo'q ekan. Salom, bolakay. Lekin ularni ayblamayman. 10 ming dollarginaga har bittamiz xonasini har bitta etajda oldi. Bu xona xuddi Jimmydagi, faqat balandroqda. O, menda belanchak bor. Unga yotib ho'l bo'lmayman. Voy, o'xshamadi. Yo, manzarani qara. Chris. Ey! Wow, o'sha oldi. 3 2 1. Xo'sh, bir nechta qoida aytaman. Birinchi qoida: basseynimga yostiq otmanglar. Ikkinchi qoida. Kechir, Toriq. Endi mehmonxona nimaga mashhurligini bilamiz. Bu basseyn bizning xususiy plyajimiz ustida turibdi. Nimaga suv chetidan oqib ketmayapti? Savollar ko'p. O'zimni xuddi dadadek his qilyapman. Xuddi mani bolalarim basseynda o'ynab yuribdi. Ha! Ha! 10 ming dollarga dam olish juda zo'r o'tdi. Lekin dunyoning boshqa burchagida dam olishga yetmaydi. Xo'sh, bu 50 ming dollarga dam. Parijda Uy, bagetlar. 50 ming dollarlik dam olishimizning boshlanishi katta paromning ichida o'tar ekan. Bu nima bu? Dvigatelmi? Bro, hozir 1805-yilmi? Tarik, Tarik, narigi bolaga yaqinlashtirgan. Bizani suratga olyapti. Hoy! Bizga javob qaytardi. Sanda YouTube kanal bormi? O'ylashimcha, u ingliz tilida gapirmaydi. Damni ichida fantastik mazali ovqat, butun shahar bo'ylab ekskursiya va ha aytgancha go'zal ko'rinishli mehmonxona ichida. Romantika shu bo'lsa kerak. Ha, Chandler bilan o'pishinglar. Va nihoyat bizni qimmat syurpriz kutib turibdi. Bolalar, manimcha sizlar o'ylayapsizlar, bu 50 ming dollarlik dam olish, lekin bunga arzimaydi-ku. Ha. Nima ma'no? Orqangizda. U yoqda Eyfel minorasi. Shunaqa. Eyfel minorasi bizning qo'limizda. To'xta, rostdanmi? Ha, 50 mingdan qaysi qismi edi bu? Deyarli hammasi. Biz Eyfel minorasi tagidamiz. Xuddi qonunbuzarlar kabi. Yo'q, hazillashmayapman. U bizniki. Bu yerda hech kim yo'q. Biz shunchaki shuni tagidan o'tsak bo'ladi. O'xshamaydi. Odatda bu yerda odamlar juda ko'p bo'ladi. Va u bizning qo'limizda bo'lgani uchun biz tepaga chiqishga harakat qilamiz. Xuddi shunaqa aynan tepasiga. Bolalar, o'yinlarni yig'ishtiringlar, tepaga ketdik. Tepaga chiqayotgan paytda biz birinchi etajga 57 metrga chiqdik. U yerda dunyo klassidagi restoran bor ekan. Menga yoqyapti, Eyfel binosi bizniki bo'lgani bilan bizni restoran chekkasiga o'tkazib qo'yishdi. Bu lift Eyfel minorasi tepasidan tushyapti. Qo'rqinchli ko'rinadi-ya? Sezam ochil. Rahmat. Bu yerdan uyim ko'rindi. Biza Fransiyadamiz. Mehmonxonani ko'raman. Qancha balandligini qaranglar. Voy, qulog'im bitib qoldi. Xo'sh, bu yerda nima bor ekan? O, voy xudoyim! Bu yerdan butun shahar ko'rinyapti. Jinnili-yu bu. Hali qancha ko'tarilishimiz kerakligini qaranglar. Jigar, bu hech qachon tugamaydi. Aldamayman, tepaga chiqdik deb o'yladim. Tepaga chiqyapmiz. Endi tepaga chiqyapmiz. Bir paytlar bu dunyodagi eng katta minora edi. Balkim man sakrayman. Yo'q, qimirlama. Kiringlar bolalar, ketimdan. Bu yerdan tepagacha lift yo'q, faqat zinalar. Va bu yerda shamol qattiq ekan. Juda balandda turibmiz. Oho! Voy xudoyim. Voy xudo! Tarik kamerani tushirorma. Biz 274 metrdan balandroqdamiz. Bu fuqarolarga ruxsat berilgan eng baland tepalik. Lekin bino bizniki bo'lgani uchun bizda yana bitta syurpriz bor edi. Eshik orqasida nima bor? Zinalar. Man nima qayerdan bilding? Bizda zinalarni ko'rdikda. Ha, u yerda yana bitta zina bor. U tepasigacha chiqaradi, lekin u yerga hech kimni qo'yishmaydi. Xudoyim. Yo'q, xudo. Voy xudoyim, rostdan bizga mumkinmi? Men bilmayman. Oh, muncha qo'rqinchli. Panjara belimgacha yetarkan. Bor kuchim bilan ishlab turibman. Nimaga odamlarni qo'yishmasligini endi tushundim. Shaharning boshqa burchagida bizning operator turibdi. U 1 kilometrdan ortiq narida. Agar kameramiz yaxshi bo'lsa, bizning qo'limizni ko'rasizlar. Bu 50 ming dollar turadi. Rozi bo'linglar, bu juda zo'r. Bo'lishi mumkin emas. Bunaqasi faqat bir marta bo'ladi. Sizlar eng zo'r momentga tayyormisizlar? Men bilmayman nimaga YouTuberda shuncha kuchi bor, lekin chiroqlar. O, boshlandi. Diskotekaga o'xshaydi. Hayır. Yigitlar, men bilmayman bunaqa ishlaydimi yoki yo'qmi, lekin barcha chiroqlarni o'chiringlar. Wow! Qorong'i bo'lib ketdi. Eyfel minorasi o'chdi. Millionlab fransuzlar nima deb o'ylayotgan ekan? Bu joydan ketish kerak. Men bilmayman nimaga menga ruxsat berishdi. Keyingisi 100 ming dollarlik damga Shvetsariyaga uchyapmiz. Lekin bu nafaqat kurort. Bu mehmonxonada o'q o'tmas oynalar bor. Qalinligi 5 santimetr. Xavfsizlik tugmasi hamma eshiklarni yopadi. Bu yerda qorovullar ko'p, chunki bu yerga katta liderlar va prezidentlar keladi. Va shaharga saydmanlar kelib qopti. Shuning uchun ularni chaqirdim. Bu yerda bizada okean. Nima? Aql bovarsiz. Bu butun Yevropadagi eng qimmat penthouse. U butun 8-etajni egallaydi. U yerda o'nlab xonalar, juda ko'p odam 24 ga 7 ishlaydi va har burchakda mazali ovqat. Ichib ko'rasanmi? Tatib ko'r. Sizlarni oddiy mehmoniylarga taqqoslasa bu bolalar qalay ekan? Ish qilib ular ularga solishtirganda ahmoq. Aytganimdek, bu yerda eng katta liderlar dam olgan. Hattoki Bill Klinton bu yerda bo'lgan va uni o'ldirishmadi. Bu yer xavfsiz. Xavfsizlik haqida gapirsak, bu yerda o'q o'tmas oynalar. Hattoki bundan ham o'q o'tmaydimi? Yo'q, xudo, juda qalin ekan. Juda baquvvat. Umiddaman, men prezidentman. Ha, va snayperlarni tomda joylashtirsa bo'ladi. Sizlarda snayper bormi? Sidemen kanalidan suhbat o'tkaza olasanmi? Harakat qilaman. Bu suhbatda yordam beradi. Men 10% sotib olmoqchi edim. Qancha kerak bari? Bo'ldi, gapira qol. 200 million Jimmy. 200 million. Mayli, vahma tugmasi. Voy, yo'q. Aldashga hojati yo'q. Kelganimdan beri shu tugmani bosgim kelyotgandi. Hammamiz rozi bo'ldik, bu yaxshi fikr. Yo'q, yo'q. Karl, san Bill Clintonsan va san xavfni sezding. Vahma tugmasini bos. U bosdi uni. O, to'xtanglar, ana eshik yopilyapti. To'xtanglar, yopilib qoldimi? Bolalar, shu yerdamisizlar? Sanmisan, Nolan? Ha, lekin eshik yopilib qoldi. Bir soniyaga ketuvdim. Qaysi tugma buni yechib tashlar ekan? Odatda vohma qilsang hech nimani ocha olmaysan. Agar bu tugmaga yana bir bora bossangizlar, politsiya kelib sizlarga katta shtraf yoziladi. Boshqa bosma. Men o'ylab ko'rdim, qanday qilib prezident McDonald'sga kirsa bo'lardi? Prezidentlar qanaqa yurishini ko'ramiz bu yerga. Tushunib yetdik, prezident bo'lsangiz, siz o'zingizni qorovularingiz bilan yurishingiz kerak ekan. Demak, siz ketsangiz, Kortej yomon bo'lyapti-yu. qaysi mashinaga o'tirishimiz kerak? 3 yoki 4. Demak, 3 yoki 4. Qaysi biri eng xavflisi? Birinchisi. Nolan, sen birinchida ketasan. Gap yo'q. Kim men bilan ketadi? Gari, kel o'tir. O'ylashimcha prezidentlar o'rtada o'tirmaydi. O'rninglarda qorovullar o'tirardi, lekin mayli, bunaqasi ham ketadi. Tiqilishur do'stim. Qilishur. Qaysi prezident McDonald's yeydi? Oynangni tushirib tur. Salom, shunaqa. Bizaga o'q otishsachi, bizaga o'q tegsachi. Bu ishni qilayotganimizga ishonolmayapman. Bitta narsani tushundik, prezident kortejida yursanglar, hamma e'tibor sizlarda bo'lar ekan. Ishla qalay. Bu jinnili do'stim. O'ylashimcha hammani e'tiborini tortding. Xuddi prezidentni olishyapti. McDonald'sda noqulay bo'ldi. Uzr so'rayman. Qorovullarga e'tibor bermanglar. Jimmy, bu Eyfeldan zo'rroqmi? Nuggets mazasiga qarab bilamiz. Ha, hamma joylarda maza qilib dam oldik, lekin keyingisiga hech qaysi yetmaydi. Bizning keyingi dam olishimiz yana yerni boshqa tarafida. Mana biz Yaponiyadamiz. 250 mingga dam olamiz. Biz shaxsiy mehmon bilan ko'rishamiz, shuning uchun oxirigacha ko'ringlar. Boshida biz narsalarimizni Yaponiyadagi eng qimmat mehmonxonasida qoldirdik. Kattaligini ovozim qaytib kelyapti. Undan keyin biz Tokio bilan tanishgimiz keldi. Endi biz Mario Kartlarda butun shahar bo'yicha yuramiz. Biz shaxsiy Mario kartalarni ijaraga oldik. Ular bilan Yaponiyani aylanib chiqamiz. Xonim bizaga qaradilar. Ular ko'cha uchun chiqarilmagan. Mani chetlarimda rostakam mashinalar yuribdi. Qancha ko'p odam mashina yo'ldan o'tishini qaranglar. Bu dunyodagi eng katta пешеход va biz undan o'tib ketamiz. Ha, biz Tokio ko'chalaridamiz. Yaponiyani yoqtirdim. Juda zo'r joy ekan. Kerakli manzilga yetib kelgach, biz qilich ustozi bilan tanishdik. Yoshioki Sumida. U katanalar bilan 26 yildan beri shug'ullanadi va bizga samuray darslarini o'tishga rozi bo'ldi. Har birimiz bitta katanadan oldik va dars tebranish texnikasidan boshlandi. Dars sizlar o'ylagandek oson o'tmadi. Shu Yo'q, yaqinlashtirish shart emas. Keyin mani galim keldi. Bolalar, nima deb o'ylaysizlar, menda o'xshaydimi? Ha, albatta qila olasan. Ha, Hey! Ko'ramiz, bolalar o'xshata olarmikan? Kimman? Undan keyin ustozimiz bizga shu katanani berdilar. Men bunga loyiq emasdim, lekin rahmat. Bu chorak millionlik dam bo'lgani uchun biz dunyodagi eng zo'r sushi shefni ijaraga oldik. Uni suvda suzadigan restorani bilan. Stakanni tegi Louis Vuitton ekan. Shef повар bizning stolimiz oldida tayyorladilar. U kechki ovqatni tayyorlashni ko'rib, uni yeyish unutilmas darajaga olib chiqdi. Huu. Oh, Baliqlarga тунец bersak bo'ladi deyishdi. Ushla. Qaranglar, u havoda tutdi. Biz pulni to'lab olgandan keyin Rahmat. biz hayotimizdagi eng aql bovar joyga bordik. Mayli ketimdan, men hamma joyni ijaraga oldim, lekin oldin paypog'inglarni yechinglar. Deyarli bu muzey, lekin taassurotlar uchun. Etlarim jimirladi. Ko'zlarim qabul qila olmayapti. O'ylashingcha o'lsang shu narsalarni ko'rasanmi? Balkim. Keyingisi bizda nima? Gap yo'q. Odatda bu joyda odam ko'p bo'ladi, lekin biz bu joyni o'zimizga ijaraga oldik. Menimcha bu eng zo'r qilgan ishlarimizdan. Bolakay, bu baliqmi? Biz basseyndamiz, muzeyda animatsiyali baliqlar bilan o'ynayapmiz. Bu dam olish uchun eng ajoyib narsa. To'xta, baliqlar bizni o'rashdi, qara. Bizni o'rash kerakligini qayerdan bilishdi? Bizni sevishadi. Endi ular hamma joyda. O'ylashimcha sizlarni qorninglar ochdi. Shuning uchun robotlar boshqaradigan restoranga kirdik. Nima? Meni ismim Pepper. Biz o'tirsak bo'ladimi, Pepper? Albatta, kelinglar, qulay joy topamiz. Biz butun restoranni bron qildik. Shuning uchun bu yerda biz va ofitsiant robotlar bo'ldi. Robot ovqat olib keldi. To'xtanglar, demak ovqatni robot olib keladimi? Ajoyib yumshoqqina robot. Pepper negadir Chandlerga qarab qoldi. Pepperga Chandler yoqmadi. Jigar, senga hech nima qilmadim. Yaxshi ovqat yeganligiga ishonchinglar komil bo'lsin. Chunki ertaga men butun parkni ijaraga olaman va u yerda PewDiePie bo'ladi. Bu jinnilik. Bilasizlarmi, biz PewDiePie bilan anchadan beri tanishmiz. Mr Beast qachon chiqasan deb o'ylovdim. Biz unga u T-seriyasidan oshishi uchun yordam berdik. Telefonni olinglar, YouTube'ga kiringlar, PewDiePie deb teringlar va obuna bo'linglar. Oxirida biz undan ham oshib ketdik. Mr Beast obunachilar bo'yicha mendan oshdi. Hammani hissiyotini tushundim. Hechqisi yo'q, u loyiq edi. Va biz anchadan beri tanish bo'lsak, biz hech qachon hayotda ko'rishmaganmiz. Va u bilan ko'rishimiz uchun men butun parkni ijaraga oldim. Bu Fuji-Q Highland. Butun Yaponiyadagi eng qo'rqinchli attraksionli park. Har kuni bu yerda minglab odamlar navbatda turadi. Lekin bugun faqat o'zimiz uchun ijaraga oldim. Xohlagan narsanglarda uchsanglar bo'ladi. Gapimni tugatmasimdan ketib bo'ldi. Men bularda bitta o'zim uchaman. Ko'zinglarning oldida eng tekis ketgan attraksion. Sanga qo'rqinchlimi? Ha! Maza qil. Men uni o'rniga qo'rqyapman. Va va'da berganimdek, YouTube'ning otasi PewDiePie bizni parkda kutib oldi. Reja qilingandan ancha kechroq bo'ldi, lekin men unga noto'g'ri vaqt yozib qo'yibman. Uzr, Felix. Va u eng qo'rqinchlisida uchgisi keldi. Nega qo'rqyapsan? Men bunaqa горка lardan juda Bu qo'rqaman. aylanmaydi-ham-ku. Men uchaman qachonki Felix uchsa. Olg'a! Дух im o'chdi. Mayli, mayli. Bolalar, agar men bu yerda o'lib qolsam, sizlar deb bo'ladi. Oyoq kiyim yechish kerakmi? Hamma uchib ketadigan narsani. Bu hazil emas ekan. Bu attraksionda oyoq kiyimga ham ishonib bo'lmas ekan. Qo'lingdan keladi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'lmaydi. Bu meni qo'rqinchli tushim. Qo'rqyapman, qo'rqyapman. Men xohlamayapman. Meni ham qo'rqityapsan, tinchlanib ol. Oo. Muhimi qayt. Qilib yubormagin. Man qo'rqyapman. Boshqasini tanlasak bo'lmasmidi bunaqa uchmaydiganni? Bu qanaqasiligini hali ham bilmayman. 90 darajali tushish bor. Mani qo'rqityapsan. Mani nimaga chaqirding? San mani bu yerga chaqirding. Lekin biz bilmagan narsamiz. Nima yo'q, yo'q, ne yo'q, nega orqaga ketdik? Jimmy, yo'q! Aqldan ozsa bo'ladi. Voy, yo'q xudoyim, Felix nima qildi? Mazam qochdi. Eng zo'r arg'imchoq. Ko'zimdan yoshlar oqdi. Tanishganimdan xursandman, Jimmy. Man ketdim. Birinchi tepaligida baqirdim-ku. Nima? Rahmat. Bunaqa chaynaydigan kartoshka yemaganman. Mandan o'tib ketganingga mana. Felix, o'tib ketganimdan uzr. Lekin mani urish kerak emas. Maza. Bu 250 ming dollarga dam olish edi. Felix, videoni tugatib berasanmi? Brofist.